goh xoshodlik, goh g'am bilan, hayot go'zal turmushdagi ko'z kam bilan, muallimlar qadr topgan kundir bugun, ustozlarni qutlab qo'ying bayram bilan. Ayting do'stlar, baxt qayerda sotiladi? Qadr qimmat mehnat bilan topiladi. Bugun bayram g'am daftari yopiladi. Ustozlarni qutlab qo'ying bayram bilan. Vatan barcha o'g'ling yaxshi, qizing yaxshi, halol rizqing bergan halol tuzing yaxshi. Bayramga boy bahor yozu kuzing yaxshi. Ustozlarni qutlab qo'ying bayram bilan. O'tdi qancha suronlarda sinmadi u. Nohaqlik u ro'yolarga ko'nmadi u. Xalqim deya, yurtim deya tinmadi u. Ustozlarni qutlab qo'ying bayram bilan. Ustozim deb navoiylar bitgan g'azal, ustoz aziz, ustoz ulug' naqshu g'azal. Shogirdlarim farzandidek suygan o'sha ustozlarni qutlab qo'ying bayram bilan. Yaratganning marhamati ulug' in'om, yashayverar ustoz degan mo'tabar nom. Sovg'alarning eng afzali shirin kalom. Ustozlarni qutlab qo'ying bayram bilan. Dunyo asli kenglarga keng, torlarga tor. Bu kunlarga yetganlar bor, yetmagan bor. Mehri daryo, qalbi tog'lardek ulug'vor. Ustozlarni qutlab qo'ying bayram bilan.